Kim qarayapti botga? Nima xizmat, keling. Oo, kimni ko'ryapman? Shu yerda ishlayapsizmi? Da, shu yerda ishlayapman. Mashinadan qo'lingni ol, kir qolsin. Yaxshi bo'pti. Shu yerda ishlayotgan bo'lsangiz. Давай menga mashinalarni ko'rsating, mashina olmoqchiman. 30-ға келіп қалды жаста, әлі раста, білгеннің бәрі рас па? Bu mashina senga qimmatli qiladi menimcha. Man именно shu mashinani olmoqchiman. Qaysi pulingga olsan? O'zi sani bir tiyin puling yo'q edi-yu. Ha, ухажёр ham beryapti, topdim ha. Hozir qizlarga moda bo'lgani ha? Ha? Yaxshi bo'pti. Ko'p gapirmasdan ishingizni qiling. Ha, ajralganimiz sababini endi tushundim. Sani hayotingda ухажёр paydo bo'lgan, a mani keragim bo'lmay qolgan. Mani chopib yuborgansan shu uchun. Jonga tegdingiz boru. Qanaqa ухажёр? Man biznes qilyapman. Mana, man Telegramda Shahnoza yosh millioner kanaliga kirib, onlayn daromad qilyapman. Yo'q, menga ham o'rgatasan biznes qilishni? Mayli, faqat bitta shartim bor. Mandan kechirim so'raysiz. Nimalarni xohlayapsan san? Hech qachon unaqa bo'lmaydi. Men hech qachon kechirim so'ramayman, tushundingmi? Menga qara, o'zim ham права ga topshirib ham bo'ladi, a? Ha, topshiravering. Qayerga boramiz? Ovqatlanishga boramiz?